eng ma'sum jonlarga qasd qilindi. Ba'zi chaqaloqlar dunyoga kelganiga daqiqalar bo'lgandi. 4 soat davom etgan hujum jahannam oloviga qiyoslandi. Jangarilar endigina ko'zi yorigan 16 onani va 2 go'dakni otib o'ldirishdi. Aminaning bu yorug' dunyoga kelganiga 2 soat bo'lgandi. Go'dakning mushtdik tanasiga 2 o'q urildi. Amina oyoqchasidan ayrilishiga bir bahay qoldi. Hali tug'ruq azoblaridan forig' bo'lmagan onasi esa bu hujumda qurbon bo'ldi. Mana bu Aminaning oilasi. Oila hamon dahshat ichida. Yangi chaqaloqning dunyoga kelishi aslida bayram bo'lishi kerak edi. Rafiola tug'ruqxonaga kelgan kunini hech qachon unutmaydi. Xotinim hamon bolasini quchoqlagan kabi yotardi. Uni ochgandan keyin bolani quchoqdan olishgan. Barcha onalar mening xotinim ham yotoqlari ostiga kirib olishgandi. Jangarilardan berkinamiz deb o'ylashgan. Qurbonlardan yana biri Maryam, 35 yoshli doya ayol edi. Otasining aytishicha, hujum payti Maryam ko'zi yoriyotgan ayol bilan birga bo'lgan. Men homilador ayollarni o'limga tashlab keta olmayman. Men ketsam, bola ham, ona ham nobud bo'ladi dedi. U o'z qaramog'ida bo'lgan onaning ko'zi yorib, bolasi tug'ilgach ketmoqchi bo'lgan. Xuddi shu mahal o'qqa uchgan. Omon qolgan aksariyat chaqaloqlar boshqa bir shifoxonaga ko'chirildi. Onalardan ayrilganlarga ularni emizish uchun ko'ngillilar yordamga kelishgan. Men bu qonli hujumda onalardan ayrilgan go'daklarni emizgani keldim. 4 oylik chaqalog'imni uyda qoldirdim. Bu chaqaloqlarga ham ona mehri kerak. Men farzandlarimiz joniga qasd qilish kabi qabih jinoyatdan hamon o'zimga kela olganim yo'q. Mamlakat 40 yildan beri urush girdobida. Beshikdan qabrgacha davom etayotgan urush. Aksariyatning ichini bitta savol kemiradi. Bu azob-uqubatlar qachon tugaydi?